Ребята, проходите. Проходите, пожалуйста. Я вас рада приветствовать в стенах нашей клиники. Значит, учеба осталась у вас позади. Начинаются трудовые будни. Поздравляю вас с началом практической деятельности. Поздравляю с началом вашей практики. Просьба, пожалуйста, не опаздывать. Хорошо? Никому не грубить. Быть пунктуальными и взаимовежливыми. Narsani gapiraverasanmi ha deb to'tiqush bolasiga o'xshab. Ey, og'zimga urmang. Qo'lingizdan kelmaganiki jim o'tiring hech bo'lmasa. Nima bo'layotganini bilasanmi o'zi? Siz bilasiz, siz aqllisiz, faqat siz yaxshisiz. Dunyoda faqat siz haqiqatingiz bor, xo'pmi? Ey, xudoim. Indamaganim sari haddingni oshaverma, tushundingmi? Ha? Nima? Yoqmay qoldimi gapim? Shunaqada. To'g'risini aytgandan keyin hech qachon yoqmaysan. Ey, menga qarang, bilib-bilib gapingizni qilasanmi yo'qmi? Ey, namcha jag'ing ochildi-a? Bir kun uyda qolsam ahvol shumi? Ovqatlanamizmi? Ey, bor, ana plitada turibdi ovqating. Sen bolangni taqdiri bilan qiziqmaysan, tushundingmi? Senga mana shu ko'chadagi xotinlarni gapirib-gapirib, yo'qsiz, sizlarni quloq solasan xolos. Bitta men shumshay yib o'tiribdi. Ovqat tayyor. Ey, bor, ichkariga kirib yegin ovqatingni. Bugun praktikaga chiqdim. Yumaymizmi? Menga qara. Ha, juda ko'p ish qilibsan. Xuddi universitetni bitirib kelgandek tomog'ingni kakillatasan. Bor yo'g'i 3 yillik zubotexnikni bitirib kelding. Mana. Dadani ahvoli mana shu. Qanaqa otasiz o'zi, a? Yolg'izgina o'g'lingiz o'z yutug'idan sevinib gapirsa, siz og'ziga urasiz. Ey, siz ham otamisiz? Buni hammasiga sen aybdorsan, tushundingmi? Sen. Ey, bo'ldi. Mana shu uydan bosh olib chiqib ketsam qutulamanmi? Bo'ldi dedi. Qo'ying. Bachichagim boylandi, qozon to'yla aylandi, aylonindan bilmasang. Qozon to'yim aylandi. Qattiq yerdan tumilib chiqqan bachichak. Qattiq yerdan tumilib chiqqan. Yumshoq yerdan tumilib chiqqan bachichak.
Oğlum. O yigit. Ne oğlum? Selamun aleyküm. Ve aleyküm aleyküm. Dinçliyim mi? Maşine mi bızılıp kaldı mı? Yok, bızılıp koyanı yok. Keçaz köp yoluyorum. Şunge sağlık kulap konma. Haa, şuna kadigin. Ha, meyli. Akıyol bolam, yakşı yetu agin. Hop, meyli, aman bol. Ate? Ha, oğlum? Yakın ortada kafe pafe var mı? O katlanı basan. Ha, bu kışrada kafeye ne maksın oğlum? Narada çakanı var. O yerde o kat kıptırışadı. Haklısın, yolun uşağı tamange. Abarıp koyayım. Ha, yapıyor. Bu kiyimlerin başan, modli kiyin olsan, tagiğinde kımmat baka maşine. Ha, bu yerlerde ne maklıyorum sen oğlum? Uzun ki yokkan manzını izleyebilirim ben. İş topsam, belki yaşayıp getirim ben. Kızı buluyken sen o ha? Ha, bu kışlağdakiler hamması uzun şakar görüyor çıktı. Sen bu sen, bu yerini kozlap kopsan. Şakarlıyla ote, egzotik edip, kışlağını körgesi geledi. Ne matike? Egzotike, ote egzotike. Uzini kolinde ne hünerin var? Stomatolog mu? Ne matolog? Teş, tiş doktoru. Ha, doktor man, degen. Hop, doktor, bo'lajak doktor. Bizda ambulatoriya bo'm-bo'sh yotibdi. Yaqinda remontlaganmiz. Hop. A, borib o'sha yerda ish yo'qmiz. Besh tashing ota. E, kelishdi. Barakalla. Assalomu alaykum, qishloq mehnatkashlari. Bugun qishlog'imizda +35 gradus issiqlikni ko'rsatmoqda. E, ana, Asher Market bo'limida bo'laman, ochiq. Kechagina yangi mol keldi. Xarid qilishni tavsiya etaman. Rais xola otlariga minib, dalaga yo'l oldi. Deyarli hech qanaqa olamshumul yangiliklar bo'lib o'tmadi. Iya? Hay Gulchel! Ertaroq ko'cha bo'chani supur! Ha, otangga aytib bir xabar atmasanmi? Dadam olib bo'jida. Dadang, dadang deya berasiz. Sen nima kechasi bilan poylab o'tirdingmi supurga tashiman deb? Ko'p gapirma. Ko'chani supurundan ko'ra. Tur yo'qol. Ko'chani supursang sovchilar keladi. Sovchilar kelsa sen yerga tegasan. Sen yerga tegsang men qutulaman. Tushundingmi, dovdir? O'zi shunaqa. O'zim uyimga o'zim sig'may qoldim. Hay kız! Buna kadar turdu kuldan başkasına yaramaysan! Kop yapırma boldu bar! Koçanı süper! Şuna ka niyet kılavirin! Turdu kulge kaynana bolasız! Eğer birinci kegen soğuçuge tegip getmesem mi? Otumu boşka koyamam! Et tarınlamıyol! Et başarayın kursun! Traktörünü tege kırıp getkür! Çangin çukur hamı yoktu! Çangin Kurduqul, qo'ygin. Otimni aytmagin. Qiynalib ketding. Mayli, gulini olaman. Lekin hali o'ylab ko'rganim yo'q. Bor, toshingni ter. Yo'q qol. Ertalabdan niyatingga yetishdingmi? Xudo berdi, qara, kuyovmisan, kuyov. O'tirdi, enangni yetaklab sovchilikka kelaver. Qalay. Yoqdi mi? Nima deysan? Sizlar mana nima? Kalamushligim qilmoqchimisizlar? Kalamush? Yo'q. Sichqondor sepganmiz. Hamma yoqni yomon qilganmiz. Bu yerda bitta ham mijoz yo'q-ku. Ha, doktor bo'lmasa mijoz qayerdan bo'ladi? Qo'ying ota. Zergi bo'lib qolaman bu yerda. Iya. Zerksang, ana klubda kino. Tansa. Bizni qishloqni qizlarini aytmaysanmi? Biri-biridan chiroyli, biri-biridan aqlli. Bay, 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 bay. Kulgimni qissatmay ota. Men ko'rgan hayotdan keyin bu yerda umuman nafas ololmaydi-da.
تر یوقال کت بو یردن شهرنگ جنه یک شهرلی اخ بلک انسانی قلبه هر یرده بر خل قدری ایسه بونه نمگه قادرلیگینی بلدرده گیکتر پکرست که قسم یاد کلگن سن گیکتر پکتر مز آته گی پکرد گی پکرد ها گیکتر پکرد خوب یشش جایونو ما بولده ها انا ینده اوزینگه کلدین گلسنی که ده یششن قانه یور یوری یوری آته کلوبت بگن نده کینامو یا تنزمه اول اکلمه اوزی اوچسن خانه جهانگیر یور اول ویلم که گلسون گلسون خیر دستن بیرکه خو اناو خورل قانی کردیم او بای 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 یاشلگی ده بطن قشلا یگیتلاری اونو پاییگه پیانداز بولرده قره او گلسون ها باشگی گفتن مه دیارلی هر کنه اینده میندن کوردگنلرن اونو کورسندن وای با یعنی بر بلانو باشدبده یور کتی اگر منین گیتتن اولسم انو جادگرنی سودگه بیرمن وی قیسی جادگری؟ ای قوشنین تینچ سن تینچ مقصد که اوتین؟ ایجاره چه آب گلوده؟ ها گروب دروب من قنچه تولایده ها اینده انسان بلن وزین گپره ورسنده ها خوش منه منین گیتتن اولمسلگم چون بیتت من تقس قان تلپان قلشته نیورمنی ایچ قاتبته بیتت کلیزمه اوندن تشقاری یر نلوگ سو گس ویت هممسه که این شبتالیگه کنگلم کتکن همم بامه؟ همم ده بلا بارمه انا عرق ایلیک مین بیرسلر بولده مه؟ بولده مه؟ ها مایلی مایلی بز رازمز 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 ای یوزن کزگ سگم والای حیران نرگیز کزنگ حالی ده درر سورت بیچ هلو ازم زیرک می یادسن مه؟ یاده بیر نازی ایرین کلده وای دادا جانسی کلدیز مه؟ اوزم دو خلاسکارم اوزم دو خوجینم وای دادا جانسی کلدیز مه؟ qara bo'lib moylaga botib yana shishani ichiga tushib keldingizmi shishani ichiga tushib bo'lmaydi-ku xotin o'ylab gapiryapsanmi turqizga qarang shishaga o'xshab qopsiz-ku bu nima de bu nima ahvol dada jonisi uyning ahvolini qarang uyimizga nima bo'pti xotin odamni mana bu yerda to'da bo'lish kerak mard bo'l qanti bo'l cho'chki siz mardsiz men nomardman 11 yildan beri bitmaydi mana bu yerda tomdan chakki o'ti yotibdi men ayol boshi bilan to'nqayib yer haydashim kerak bu nima qilib o'ttizga kirib o'tin bo'ldim-ku voy gulchi labbay oyjon ay voy bolam voy ambulatoriyaga bor voy tez bor davlani ham chiqsa otangni o'yib kuyadi-ku voy bo'laqol nima bo'ldi oyjon yuragim mazis qochdimi la qilib chiqyapti bo'l yurak dori de shaqaloqqa voy yondim voy kuydim etakni pichog'im bilan to'ldirdi bu traktorchi voy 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 qozonim kuyib ketdi
Yangi kelgan doktorimiz ishini boshladi. O'qimishli ekan, diplomli. Falonchining yolg'izgina o'g'li qishloqqa ketib yashayotganmish. A? Nima buyurdi? Ish topa olmaydimi? Yo qorni och qoldimi? Yo bu uyga sig'may qoldimi? Gapiring mundoq bir. Faqat mana shu. Ishingizni qilasiz, o'tiraverasiz. Menga qara. O'g'il bola o'zini hayotini o'zi hal qilish kerak. Borib o'sha qishloqda burni ozgina ishqalansa odam bo'ladi, qaytib keladi o'shanda. Nima uchun siz bosgan yo'lni u ham bosib o'tish kerak? Nima uchun siz ko'rgan qiyinchilikni u ham ko'rish kerak? A? Nima gap? Inson musofir bo'lmaguncha musulmon bo'lmaydi hech qachon. Bilasanmi shu narsalarni? Siz eplamadingiz. Siz o'g'lingizni eplamadingiz, u qochib ketdi. Sen bilasan, bolani tarbiyasi qanaqa bo'lish kerakligini. Gani, gani, gani. Voy, Gulchi, qanday? Yaxshimisan? Qandaysan? Voy Gulchi, eshitdingmi? Ambulatoriyamizga shahardan yangi doktor kelibdi. Borasi chiroyli deyishdi. Kechan chiroyli emasdi. Ko'rdim. Anu Koreys seriallaridagi Junsan Kunsanglarga o'xshaydi. Voy pismig'ey, darrov surishtirishga ulgurdingmi? Razvedkalar zo'rku. Bo'pti Gulchi. Voy shoshildik. Ersiramay o'l ham men. Tushundingmi? Tushundim aka. Endi borib Gulchini chaqirib chiq. Aka, dadam uydalar, qanaqa chaqiraman? Toshkentga borishni xohlayapsanmi? Xohlayman, olib borasizmi? Ha? 5 ta shay aka. Gulchin chaqirasan? Chaqiraman. Borib chiq. Faqat shu yerda turib turing. Nimaga chaqirding? Yaxshimisan? Shuni so'ragani keldingmi? Ne? Kerak emas. Uylanganmisan? Yo'q, hali uylanishdayapman. Shu desang, oyday qo'shnim bor. Biram aqlli, biram aqlli. Voy, boshim. Dori beraymi xola? Shu yer yutkirni o'ylasam, boshimga og'riq kiradi-ya.
چیه معاملاریز کپه گنده؟ یاغه بالام تو این ساغندگتا ازاق ازاق جایلرگه شو قزاب کتن دیمز بزه ساغندترب ساغندترب کتن دیمز ده کشنه ایکمز؟ تنشو بالارمز؟ یونب کلی؟ Uyundan yürüme bolam. O'ta bir madaniyatsiz qo'shdingiz bor ekan-a? Qayerdan paydo bo'lding sen? Olibdi. Yangi kelgan mehmonni kutib olish juda zo'r ekan. Toshini ter. Nima? Quruq. Bu qishloqda o'z narmanlik qiz bormi? O'zi seni hamma o'lib kutib turibdi. Xola? Xola! Gulsim xola! Tappini qo'lda qiladimi? Qo'lda qilmay, oyoqda qiladimi? Bilasizmi? Qancha virusli mikroblar bor tarkibida? Birinchidan, qo'lingiz turshakday qarib, kampirlarga o'xshab qoladi. Mikroblar teringiz orasiga kirib, qonga o'tadi-da. Voy! Nafas orqali zararlanib, silga aylanadi. Voy, o'lay! Agar men tappi qilmasam, qishda nimani yoqaman, bolam? Nimaga ekan? Ko'rasiz. Qo'lingizga rezinka qo'lqop, og'izga maska taqib, bevalol qilasiz. Faqat bugun men sizga uksus sirkasini olib kelaman. Va siz qo'lingizni dezinfeksiya qilishingiz shart. O'ksiz. Oling, oling. Bu choralat bichasi dadajonisi Orol dengizi qurib ketdi. Ovqatini ichmaysan? Qo'lingga nima qildi? Xila qo'ydim. Sizga yoqay deb dadajonisi. Haligi ashir mototsiklchidan sovchi kelarmish. Sovchi? Men dedim. Ertalabdan kechgacha u yoqdan bu yoqqa tir-tir-tir-tir-tir. Voy dadajonisi. Qilib qo'ysin. O'zingiz tegin o'sha ashirga. Voy! Eshitdingizmi nima deyapti? Nima dedi? Erga tegin deyapti. A? Ha! Ey, ey! Qop gapirma! Jig'imga tegmasdan tez ishini qil. Tappi qilmasmish, eshityapsizmi? Tappi qilmasmish? Ha? Dada, ko'mirni ko'proq g'amlang. Tezakni sasitib yoqqandan ko'ra ko'mir yaxshiroq. Qiladi tappi. Ota babalarimizning urf odati bu. Men ham qilgan mavqa aytdi dadajonisi. Ekologik tozalanibsi bu. Ha. Undan keyin qishlog'imiz gazlashtirilyapti. Shunda ham o'ylab ko'raman. Dadajonisi, yaxshi ham sizga tegib mana. Navbat yetmaydi. Nima qilib turibsizlar? Shahardan doktor kelibdi. O'shani ko'rikdan o'tkazib qo'ymoqchimiz. Boring. Voy, o'ziga o'lib turibsan-ku. Yasanib kelganingni qara. Ko'ning hech ham o'lib turganim yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Bint. Keyin rezinka qo'lqop bering, keyin uksuz. Xo'p bo'ladi. Uksuz magazinga sotiladi. Mana bint bilan qo'lqop.
ota, xormang. Ashirmat, qandaysan? Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsanmi? Nima, bu qizlar hammasi bu yoqqa yig'ilib olishdi. Vabo kelganmi bularga? Qanaqasiga vabo keladi? Bu qizlar mana bu doktor yigitimizni ko'rikdan o'tkazishyapti. Gulchi, o'tira borib qo'yaman. Tirtiringga o'tiraman deb o'lib turganim yo'q. Doktor, faqat qizlarni ko'raverasanmi? Oyog'im og'riyapti. Meni ham bir ko'rib qo'y. Ha, gapirmaysan. Yomon doktormisan? Gulchiga yaqinlashma, xo'pmi? Anu shaharli olibdi deb hamma qizlar o'zidan ketib qoptimi? Qo'yaver, qanday kelgan bo'lsa shunday ketadi. Ha. Ashir, ochib tur. Gulchi, guling qani? Toshingni ter, uksus ber. Uksus? Nima qilasan? Ichaman. Uksusni ber. Men qara. Gulchi, o'ylab ko'r yana. Qancha bo'ldi? Pulni olma. Olma pulni. Yo'q. Voy bechora. Shaharni endi o'kisichmoqchi. Ha, shunaqa chaqirdingizmi? O'tir, gap bor. Oyey, kuni bilan turdiga quyoshab qizdirib yubordi-ya. Hozir amaki haydaydi bizni. Ye, Juju, sen nima qilib yuribsan? Nega kelding? Hamma keldim, men ham keldim. Olma seni. Ko'rdingmi? Ana u yer yotarib ketdi. Endi bu yerda to'planib turmanglar. Vaqt tugadi. Uy uyiga, tepa to'yiga. Agar sal og'irroq kasal bo'lsa, bemalol qolishi mumkin. Qani, boringlar. Jo'nang. Voy, voy, amaki, haydamang, ketamiz. Ha, bir mehmonlikka kelib qopmiz-da, qizlar. Nima dedinglar? Bo'pti, bo'laqo. Boringlar, haydashyapti. Jo'nanglar. Ayuringlar, kelin salomga boramiz. Ketdik orqamdan. Ha, tez-tez kelin salomga boramiz. Chaqqon-chaqqon yuringlar, ho? Yor, yor, kelin salom hammalariga bir salom. Yuringlar. Ambulatoriyaga umuman zapret qo'y. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Iloji bo'lsa umuman ko'chaga chiqar. Bo'pti, boraq. Borgizmayman, Ashir aka. Xo'p.
Nima qilib o'tiribsan? Dezinfeksiya qilyapman. Yana bir marta ko'rsam ambulatoriyaga borganingni oyog'ingni sindirib tashlayman, tushundingmi? Nima? Eshitganing. Voy voy voy. Anchadan beri chuchvara tugmovdim. Sen kelganing juda yaxshi bo'ldi-da. Ko'nglim tog'day ko'tarildi. Bag'rim kengayib ketdi. Rahmat senga bolam. Kunda bayramda. Ketib qolmaysan ha bolam. Onamni sog'indim. Kechqurunlari uxlamay kutib o'tirardilar. Dadam bilan oyim hech qachon urushmaydilar. Ba'ziliga o'xshab Amerika, Avstraliya deb emas. O'z vataning. O'z do'stlaring deb yashaydilar. Nozimani jag'o ochildi. Davom et, bola. Tinchlikki qola. Bir balo bo'lganga o'xshaydi ya, bola. Men borib qaraychi. Hay, tez tush, shotini ushla. Tapchikamni ol. Itni ushla. Qilib ketyapman, qara. O'zingiz qilib ketyapti. Voy bola! Voy bola! Bola bu qo'li kim qoldi? Voy bola, endi nima qilaman? Voy! Voy! Nima bo'ldi? Dezinfeksiya bo'ldi. Doktorjon yordam bering. Hay bolam, qo'shnimiz yordam ber. Qani ketdik. Tezam bola to'riga borish kerak. Mashinaga chiqing. Qanaqa mashina? Mashinaga chiqmaydi. He, ukam, teri qotmasdan borish kerak. Yuring. Qani buni? Tezroq, tezroq. Voy, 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 voy. Voy, qulay. Ketdik. Qayda bola? Bolam qo'li doktorni bo'lib qoldi. Endi nima qilaman? Biram yarashdi. Nima yarashdi? Bir yigit bo'lsa shunchalik bo'ladi-da, Nozimaxon. Aqlli, chiroyli, doktor, mehribon. Bo'cha vaqtdadiz. Kuyoving bo'lsa shunday bo'lsin deyman-da. Nimaga shama qilyapsiz? Voy! Men uyga chiqay, gazim yoniq, chuchvaralarim bir-biriga yopishib qolgandir. Eshakni qulog'iga tambur chetganga o'xshayman men. Ey so'qir. Chuchvaraga yopishib o'l. Suvga tushgan bo'lgan ondek bo'lib qoptimi? Qoshlari muncha qop-qora. Voy jinni voy. Yaxshiyam o'ksiz ichvormabdi. Tappi otmasam bo'larkan. Menga qara, sen nimaga doktorga bording? Hamma qizi bordi, men ham bordim. Yana bir marta o'sha yerga borganingni ko'rsam, mendan ko'radiganingni ko'rasan. Tushundingmi? Tushundim dedim men senga. Ha? Eshitmayapmi? Xo'p, akajon. Qani yurchi onam mollariga? Aka, xo'p dedim-u, onamga nima qilas abayim?
He doktor, hadini oshib ketmadingmi? Bugun o narsalarni yig'ib, gumdon bo'l. O'linglar erkak bo'lmay. Alam qilyaptimi? Uyingdagi qizlaringni eplab ushlab o'tirlaring. Tushundingmi? Qoch yo'ldan. Shaharli olibdi. Yana bir marta opachamni gapirganingni ko'rsam, o'ldiraman. Tushundingmi? O'ldiraman. O'rta, keta qolgin. Tinchlik kerak. Bu qishloqda aholi ko'p. Hech bo'lmaganda birontasi kasalga chalinishi mumkin. Doktorxona markazida. Og'ir kasal bo'lsa-chi? O'ladimi? Shahar ketganlar qaytib kelmayapti. Men so'z berganman. Doktor kelmaguncha men hech qayerga ketmayman. O'g'lim. Ha, ona. Daladan xabar oldingmi? Otarga qachon chiqasan? Ertaga borarman, ona. Abu Ermatni qizida ko'ngling bor ekan. Hat dardingni menga bir og'iz aytmaysanmi? Ertaga o'zim xabar olaman. Ormang, Ermat aka. Kashir market. Bu traktoriz qalam tuzalmabdi-da, ha? Yurmayapti-da. Chu, mashinangizga balon olib keluvdim. Aha. Balon? Ey, olib kelib yopib qo'ysan-da. Ey, yig'ilsan-da, Ashir market. Ey, o'zim orzuyimni bilasan-da, Ashir market. Luvasim necha kundan bir yurmaydi. Lekin pul yo'q. Sirishib ketamiz. Yaxshi bo'pti-da. Kelishib ketamiz deb ustiga protsent bilan olmaysanmi ish qilib? Men sutxo'rga o'xshayman. Yo'q, unaqa deb o'ylayotganim yo'q. Endi gapni qisqasi ertaga Sochiga bormoqchiman. Qaytarmassiz? He, sen meni ikkita balonga sotmoqchimisan? Ya dunyoni so'rang, jonimni so'rang. Ya joni kerak emas. Olti kuba taxta kerak. Shibram kerak. Bo'ldi. Shukolasmi? Olti kub taxta, shipir, mix, to'y tayyorsiz bo'ldi. Xo'p aka, kelishdik-a. Ashir market, ikkita roman qo'shib yuborgin. Ya, to'ydan keyin buyog'i. Mana muri. Urasam. Ke. Yo'q. Mana bunday. Ushla. Oppa. Tepadan pastga. Tepadan pastga. Ketasam. Ketmasam bo'lmaydi bu jon. O'qishimni davom ettiraman. Uyimdagilar ham sog'inib qolgandir. Yolg'iz farzandman axir. Qishloqdagilar ham senga o'rganib qolishuvdi, bolam. Ijara puling ham kerak emas. Gulsin xola, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Enang yaxshi juribdi, otang yaxshi juribdi. Ay, Ermat pianista ham juribdi. Unaqa demang. Uyimizga sovchilar keluvdi, opachamga chiqasiz ekan. Ha? Kimdan? Ashir marketdan. Voy, Ashir market. A mayli, hozir boraman. Bo'pti, men ketdim unda, chiqarsiz. Ha, bo'pti, boraver, chiqaman. Men borib kelay, sen kutib turgin, xo'p? Xo'p. Voy, xush kelibsiz, xush kelibsiz. Hay, Gulchi, choyni olib kel. Voy!
Bo'lchay bor ekan-u, aylanib ketasizda, qadamingiz qutlug' kelsin. Choy bo'xona chaqiraveradi endi bular. Bormayman baribir. Hamisha siz kelsangiz, qarang, quyosh charaqlab ketadi, oling. Mana oling. Voy, bu o'zingizdan qolar gap yo'q. Traktorimiz qachon tuzaladi? Rais xolajon, voy, har kun boru, dadasi mana shu pat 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 qilgani kelgan. Hamma joyi qopqoraga botgan, bilasizmi? Yerlarimizni ham haydolmay qoldi-da. Xushomatni qarang, quyosh chiqarmish. Gulchi? Gulchi? Yig'layapsanmi? Yig'lamagan. Baribir bir kun kelib erga tegasan-u. Men Toshkentga o'qishga bormoqchi edim. Yoshing nechida? 18da. Ana, hozir kirdi. 18 ga to'ldim. Toshkentga o'qishga bormoqchiman. Erga tegmayman deb ayt. Qoniga aqlingni ishlat. O'shanga. Bo'ldi. Nozima. Ha? Namuncha bu javraganing, javragan-a? A bu quloqlarimni bitkazib yubording-ku. Quloqlaringizdan aylanay. Menga qara. Men seni chakagingni, didiyoyingni, dardingni eshitish uchun kelganim yo'q. Men qizingni qo'lini so'rab keldim. Nima? O'g'limni ko'ngli qizingga tushibdi. Menga? Voy yo'q qizimga. Voy. Voy dadasi! Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Zerikmasdan o'tirsizlarmi? Ashir akam borlar-yu, lulkalarda o'tganlarida yuraklarim duk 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 etib ketadi. Qinidan chiqib ketay deydi. O'zlari kelmadilarmi? Voy, astagfirullah. Bu nima gap? Qo'lingga nima qildi, qizim? Qo'lingami? Qo'lima pesi bor. Siz ko'rmaydim, bog'lab oldim. Kayfiyatingiz tushib ketdimi, rais xolajon? Ey Nozima, hali sen mana shu qizingni qo'lida pesi bor qizingni menga tiqitirmoqchi bo'lding. Voy o'lay. Agar sizga yoqmasa, bir umr bog'lab yuraveraman. Yo'q, hayvon emas. Men senlarga ko'rsatib qo'yaman. Senlarni tip patli odam deb o'ylabman. Hay, rais xola. Qoch yo'limdan. Men senlarga hali ko'rsatib qo'yaman. Aldash qanaqadir. Bildingmi? O'chir ovozingni. Mana bildim. Sovuningga. Hay, bu yo'q. O'dirasiz. Ashir akam bilan lulkasida uzoq-uzoqlarga qochib ketamiz. Tushundingizmi? O'. Nima deding? Bekorlarni beshtasini aytibsan. Tasqara. O'zingiz shunaqasiz. Tushundingizmi? Ey yaramasla. Qishloqda tartib bor deb bo'lsam bo'lmaydigan gap qaydi? Voy betkinangdan buzulgur. Voy astagfirullah. Voy tavba. Sharmanda, sharmanda. Nima bo'ldi, xola? Voy. Hay, qizi g'ir jinni ekan. Yo'q. Sovchilar urushib ketib qolishdi. Ha? Asabiylashmang, xola. Asabchi har xil jibriq kasalligiga olib keladi. Voy betkinangdan buzulgur. Munaqa kelining bo'lsa bormi? Do'zoqqa tushaver degani. Men hammasini eshitib kirgim kelmadi. Ha? Voy sharmanda. Gulsun xolajon. Ha? Hali qiladigan ishlarim ko'p ekan. Voy to. Shuning uchun. Ha? Siz uchun? Ha? Faqat siz uchun? Xo'p, xo'sh. Men. Ha? Faqat siz uchun qolaman. Qalay? Voy jonim, voy muzim urgilib ketdi. Xola jonim. O'zim aylanib ketay bo'ylaringdan. Thank you.
boylama. Alamli dur bu dünya, boylama. Boylama, boylama, boyla tohta. Kanı uyge kir. Demiz zorluyak ki. Nazım et. Erin geldi. Eşiğini aç. Evet, doktor. Selamun aleyküm, okey. Teşip geçipti mi balonini? Haa, teşip geçipti. Ha şuna kadar, bizde kışlanıp oları şok. Ha, bilişmeydi ki balonda kan çatırışını. Ha, cayın bu mesela, bizdeki cevap kırıp koy. Bir hava atırıp duruyordu. Ha, geç korun ki, aşkı vereme. Kızı satıp koyduk. Bu hafta. Ha, doktor, hormay, qandaysiz? Hormaylar, yaxshimisizlar? Oldingizga qatna urib, kalishlarimiz teshilib ketdi-ku. Bizni ham bir tekshirib qo'ying. Tekshirib qo'ysinlar, to'xtang! Qizi, hazillashmanglar bo'ldi. To'xtanglar! Chegarasi bo'ladi. Bor uyinga kel. Baqir urmang amaki. Bilib turibman nima demoqchisiz. Siz o'ylaysiz bizga oson debmi? Qani o'sha yigitlar? Butun qishloqning qizlari mana turibdi. O'tiribmiz hammamiz. Ular yuribdi qayerdadir toshini terib. Ey! Qani qizlar, ketdik. Ya boringlar, qishloqni ham uyatga qo'ydilar. Ora yo'lsiz mana. Voy senga tashkir. Vay kim var? Yordam beringlar. Ehtiyot qilib ketar. Yordam beringlar. Hay doktor, yordam beringlar. Kim var? Vay uyim kuyib ketdi-ku. Doktor. Doktorjon. Qayoqqa ketdi? Hozir sizga qaramayman. Uyga borib turing. Assalomu alaykum, xola. Tezda tezda markaz shifoxonasiga olib borish kerak. Ko'rchi bo'lgan ko'rinadi. Mani moshinam balon teshilib yotibdi. Moshiningiz bormi? Mototsikl bor. Tezda borish kerak. Bo'pti, tez bo'l. Ketdik bo'lmasa. Hozir. Ozgina qoldi, bola. Sabr qil. Yetib bordik. Assalomu alaykum, xola. Yaxshimisiz? Tinchmisiz? Hammasi joyida. Xavotirlamang, o'g'lingizni vaqtida yetkazib kelibsizlar. Siz ham xavotirlamang, hammasi joyida bo'ladi. Yig'lamang, xola. Qarang. Jon doktor, ruxsat bering. Nabiramni yonida qolay. Xolajon, birinchidan bizda imkoniyat yo'q, keyin ruxsat ham yo'q. Siz uyingizga bemalol boravering, xola. Ertingdan xabar olsangiz bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi, xolajon. Sizga ham rahmat, uka. Aylanay, bolam. Yaxshi ham siz bor ekansiz. Sizniyam ovora qilib qo'ydik. Umringizdan baraka toping. Voy, aytganday. Voy, ko'zim tushib qoldi. Hali qizni qo'lini boshqa ushlamang. Qo'lida pesa bor ekan, bolam. Kuyib qolgan, xola. Yuring, bolam. Do
Toshkentga qachon borasiz, Ashraka? Meni ham olib keting. Qo'y, Toshkentni nima qilasan? Men telepashkaga chiqqanman, Ashraka. Toshkent butun ko'rinadi o'sha yerdan. Borgan bo'lsangiz kerak. Ko'chalarda shunaqa mashinalar probka, benzin sasiydi. Ha, kuchin ko'payib qoldimi sani? Ha? Sanchi. Bor, yaylovga jo'na. Tursana. Bor. San xafa bo'lma. Qishloqning bolalari shunaqa. Aytgan gapida turadi. Qani? Sekin. Gematoma bo'pti. Kompress qilish kerak. Hoy bolam, nimaga menga kiringni yudirmaysan, ha? Taxti buzilib qoladimi? Mehmonga boringlar. Voy! Hech ham mehmon kutadiganga o'xshamaydi. Kuni bilan jahon urushi bo'lib o'tdi-yu. Gulchini ko'rishim kerak, xola. Voy, o'lay! Men lo'q bo'lib yuraverar ekanman-da, a? Ha, u o'lgir seni kallangni darro aylantirib qo'yibdi-da, a? Bormayman. O'zingiz maqtadingiz-ku? Jazor qizdim. Ataylab maqtagan edim. Undan qutulish uchun maqtagan edim. Endi to'g'risini aytaman. U alvasini o'zginasi. Bildingmi? Yo'q. Yo'q. Ay, qanday ovozing o'chdi? Unda o'zim boraman. Hali bu uyda meni gapim ikki bo'ladigan bo'lib qoldimi? Bu uyda men xo'jaymi yoki senmi? Yo'q, yo'q, dada jonim. Ermat aka-ku. Buroni gapim eshitish yaxshimi? Qabr olib qo'yib beradi. Tiyog'ingni shiqqillab berdim. Bo'ldi. Senga nima yomonlik qildim? Sor bu yerdan dedim. Voy, unaqa demaydi dadajonisi. Ana bu turtuqul dudug'am eshigimizning tagida o'ralashib yuribdi. Turtuqul.
Qara, senga tog'dan gulob keldi. O'zgarib ketibsan, Mashir. O'zgardim sen uchun. Qishlog'imizni qara. Qanaqa go'zal. Qanaqa manzara. Bunaqa joy hech qayerda yo'q. Shahar bo'lsa dim. Ammo yo tutun. Odamlari ham qo'pol. To'g'ri aytasan. Momamning uyini ko'rsataymi? Ana, bu tomonga qaragin. Meni momam uyi narigi tepalikda. Qara. Lekin baribir gulingni ololmayman. Qilishmadi. Oy, kim bor ey? Ola qolsang-chi telefonni. Alo. Voy Jahon, o'g'limiz aka. Tinch ekanmi? Assalomu alaykum onajon. Ko'p gapira olmayman, batareyam o'lyapti. Ha, tinchmisan? Qachon kel, a? Tushunmadim. Tushunmadim. Nimaga tez kelishimiz kerak ekan? Nima ekan, tinchlik ekanmi o'zi? Qayerga yetib kelaman? Sog'misan o'g'lim, voy o'lay. Tinchlikmi, nimaga o'ladi batar ekan? Voy. Ey, vahima qilma. Yo'munda tuzurat tushuntirgin. Voy o'lay, nima deding? Sovchilikka, sovchilikka deydi. Tez yetib keling deydi. Bo'pti, oy, batareya o'ldi, bo'pti. Yes! Turdiku, senga konyak. Don don don. Voy boy, buni qara, tog'larni qara. Qorlar ko'rinib turibdi-ya. Havoni qara, o'pkalarim to'lib ketdi. Sen zahar bo'lavermagin, xo'pmi? Tushundi? Marhamat xonim. O'ting xonim. Menga qara, menga qara. Xalqni ko'rdingmi? Xotin, salom berib o'tishyapti. Bog'la bo'lsa bo'ldi, a? Bittagina yolg'iz farzandingizning taqdirini o'ylamaysiz. Egoist. Jon xotin, sendan iltimos, janjal qilaverma. Atrofdagilar ko'rsa nima deb o'ylashadi? Bo'ldi, degan iltimos. O'sha qishloq qizni olib bermayman. Oh, xudoim. Gulchi. Gulchi. Endi Nozimaxon Toshkantdagi katta joydan kelgan sovchilarga yo'q demang. So'ragan aybi yo'q. Toshkentdan kimni o'g'lidan ekan sovchi? Voy, haligi toshkentlik Abdujalil boyvachchani o'g'illari. Doktor o'zi juda bola yaxshi. Esli, xushli, aqliga gap yo'q. Vaqtincha kaminani uyida yashaydi. Oyimlar kirdilarmi? Ha, kirdilar. Bir piyola choy berib, ko'ngillarini olib chiqqan. Ha, kechirasiz. Qizimni Toshkentga olib ketasizlarmi? Buni hayot ko'rsatadi, Nozima. Men qizimni Toshkentga bermayman. Juda to'g'ri gapirdilar, opa. Aqishloqda unib o'sgan qiz shaharga ko'nikib ketarmidi? Buni hech qanaqangi xafa bo'ladigan joyi yo'q, opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rdingizmi qizini chiroyligini? Ko'rdim. Bo'lmasa bizga ruxsat. Ona, Ermat akaning qizini qo'li kuyib qopti. Shunga biroz chumuvchilik bo'pti. Agar yo'q demasangiz, yana bir marta borsangiz bo'lardi. O'g'lim,
bir marta qaytgan joyimga qaytib bormaganman. Lekin sen uchun bo'pti, boraman. Mollarga qaray. Qanaqa odamsan? Bundan ortiq senga nima kerak? Nima demoqchisiz? Shu qizga uylantirib o'g'limni tashlab ham ketaymi? Hay, menga qaragin. Yana o'sha eski odatingni boshladingmi? Senga o'zi nima yoqadi? Yana o'g'lingiz oldida o'zingizni yaxshi ko'rsatib, meni yomon ko'rsatmoqchimisiz? Qo'lingizdan kelmagan ishni qilmang. Sendek ahmoq xotin bilan yashagan men ahmoq. Etib turdim bunaqangi er xotinlikka, tushundingmi? Hech ham o'zgarmabsiz. Maqsadingizga erishdingizmi? Ko'rdim. Men Toshkentga qiz uzatmayman dedim. Keyin Toshkent qaydasan deb, Toshkent halak, men halak o'laymi yo'lda charcha? Toba, nima deydi? Hali uni qizini oldi-ku, og'zini to'ldirib gapirishini qarang. Shoshilma. O'ylab ko'rish kerak. Mashinasini importliga qaraganda boyvachchaga o'xshaydi. Qalinni ham kattaroq bersa kerak. Mana, ularning maqsadi qalin undirish. Hoy. Qiz o'stirgandan keyin oladi-da qalinini. Nima qipti? Buni nimasi yomon ekan? Toshkentlik xotinning turqini ko'rdingizmi? O'zi so'yloniga o'xshaydi, yana ger deb turishiga o'ylaymi? Nima men archa bayramga o'xshab kiyinib olishim kerakmidi? Kulishingizni qarang. Otasi kalta ishtonda kelgan futbolkada butun qishloq uni ustidan kuldi-ku. Masxara bo'l. Masxara. Shortiga ham chitdan tikilgan. To'g'ri aytadi. Masxara bo'lsiz. Masxara bo'z? Menmi masxara bo'z? Yo'q, yo'q, chiroylisiz. Qishloqda tushunmaydi. Qo'y. Qishloqimiz yigitlardan qo'ymasin. Ashir market tuzik. Ashir marketda obrisi baland. Kimsan tijoratchi? Qishloq. Topdis, topdis. Ashir market. Hey, menga qara. Bizni o'g'ilni kamsitishyaptimi? Kim ekan u Ashir market? Yo, tavba qildim. Bizni o'g'illi ya? Ermat? Hay Ermat. Keling Raysapa. Assalomu alaykum. Keling, keling, o'tiring. Yaxshi o'tiribsanmi? Ha, rahmat Raysapa. Traktoring tirillab turibdimi? Tuzalmayapti-da. Hmm. Nozima? Labbay dadajonisi. Chiq, Raysapam keldilar. Voy, assalomu alaykum. Rais xola, yaxshimisiz? Yaxshi yurismi? Otlaringiz dikinglab yuribdimi? Charchamaygina. Kamroq gapir. Dadajonisi. Hozir, hozir. Meni ya? Meni o'limdan ustun kelmoqchimi? Ya, bunaqasi ketmaydi. Men hali kurashaman. Kurashaman. Bo'sh kelish yo'q. Ermat, meni o'g'limni ko'ngli seni qizingga tushibdi. Menga kelinlikka berasan. Yaxshi bo'pti, opa. Xo'p. Hay, kelinglar, mehmonjonlar. Kelinglar. Ermat Toshkentdan senikiga katta mehmonjonlarni olib keldim. Kelinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar. Rahmat. Qani chiqing. Ey Nozima. Assalomu alaykum. Olib chiqsang-chi, dasturxon. Nozima. Yaralaringni tayyorla, o'tiring. Keling, o'tiring. Hay. Ha, salingni olib chiq. Olib chiqan uningdan. Ermat. Mana katta boshimizni kichkina qilib, xonadoningizga qulchilik qilgani keldik. Yo'q demassiz endi. Mulla Ermat. Ha, yaxshi. Shaharlik sovchilar? Ha, aylanay, sovchilikka kelishibdi. Qizingizni so'rab kelishibdi mana shu katta mehmonlar. Ho! Senlar juda g'alati ekansan-ku, a? Birov ko'zlagan ishga ariga o'xshab yopishib kelaverasanmi? Qiz Zaynab. Voy tovba, voy tovba. A kecha bir birovlaringiz bilan itmushi bo'lib, bir birovlaringni tasqara deb masxaralab yurib, yuz ko'rmas bo'lib ketuvdilar-ku. Qizim xola, o'ziga qarabroq gapiring. Ha. Qo'ysin xola, bizni oilaviy ichki ishlarimizga aralashmang. Hammamiz ziyoli odam bo'lsak, qo'ysanglar-chi, qo'ysanglar-chi bu janjalni. Erma, javobingni ber. To'yni tayin qil. Voy, qanaqangi to'y ekan? Ay, qo'ysin xola, shikroq gapiring. Gapiring mehmon.
Yala bitti ki yok dadası. Tırdı kılcan. Köçemizden güller kotarıp otardın. Korunmaya kaldın. Yakşı oturupsiler mi? Savçılık kekeliydik, oğlumuzu buraya yetip kalıyordu. Ermen, cevabini ver. Tayını tayın kor. Gülçiray, kızım, oz takdirini, ozi halkın, denle. Dada. Ben sizni shunday yaxshi ko'ramanki. Sog'inib qolaman-ku. Qizim. Erga tegmas ekan. Otasini qizida. Qani. Hammalaringizga ruxsat endi. Geçiresine. Hay hay olan can olan olan çıkız ya yara olan Vatasda turma ganaha yolg'on chiqiz yo yora yolg'on chiqiz yo yora Opajon, qilgan xizmatlaringizga rozi bo'lasiz, rahmat sizga. Shaharga boradigan bo'lsangiz, albatta biznikiga kiring. Xo'p, mayli, xolajon. O'g'lim, Gulsin xola. Sen xayrlashib yetib olasan. Qo'ygan bo'lsa, huzur, sog' bo'ling. Iloy umringiz uzoq bo'lsin. Xotinimdan aylanay. Senga uylanmaganimda nima bo'lardim, xudo biladi. Qayerda bo'lsang ham sog' salomat bo'lgin. Ketasan. Ketma. Bo'ldi xola, bo'ldi. Kelib turasan-a? Men albatta kelaman. Ko'zlaringni yana bir ko'ray. Bo'pti bor. O'zingiz ehtiyot qiling. Ket. Ko'rishguncha xayr, bolam. Bir umr tirnoqqa zor o'tdim. Xudoyim g'oyibdan seni berdi.
Bilesanmi? Qishlog'imizda aholi ko'p. Doktorxona esa markazda. Og'irroq kasal bo'lsa, o'lib qolsa nima bo'ladi? Kecha mana o'zingni ukang ham bir o'limdan qoldi. Ashir, doktorni qaytaraylik. Ketdik. Sizni hurmat qilishadi. Ketmang. Agar sen qoldi, sen qolama. Men Ashirga turmushga chiqsam kerak. Jahongir, to'yimizga kelasiz-a? Qo'lingni ber. Sen bizni qishlog'imizda xafa bo'lmagin. Yigitchilikda nimalar bo'lmaydi. Aman bo'l. Bilchi? Ket. Baxtli bo'ling.